Shanxayga sayohatimiz davom etadi. Navbatdagi barchaga ma'lum va mashhur bo'lgan teleminorani demak sizlarga ko'rsatib o'taman. Ushbu minora Shanxay shahrida joylashgan. Shanxayning Pudun shahrida Huangpu daryosi bo'yida joylashgan. Qurilishi 1991-yili qurilgan, foydalanishga esa 1994-yili topshirilgan. Sayyohlar uchun esa 1995-yili ochilgan. Balandligi 468 metrni tashkil qiladi. Uzoq yillardan buyon Xitoyning eng baland inshootlaridan biri deb hisoblanadi. Hozirda Shanxayning eng yirik mashhur ramzlaridan biri hisoblanadi. Azizlar, mana ortimda ko'rib turgan ushbu teleminora nima uchun Sharqiy Marvarid ham deb ataladi? Chunki minoraning tashqi ko'rinishlarida ko'rib turganingizdek, demak, turli o'lchamdagi sharlar ko'rinishidan tashkil topgan, uzoqdan qaraganda ipga tizilgan marvaridlar kabi ko'rinadi. Shuning uchun ham ushbu binoni Shanxayning Marvaridi ham deb ataladi. Azizlar, agar sizlar ham aynan mana shu binoga kelish istagida bo'lsangiz, bemalol Shanxay shahriga tashrif buyurishingiz mumkin bo'ladi. Minorada kuzatuvchilar uchun bir nechta kuzatuv maydonlari mavjud. Bular 90 metrlik ochiq maydon va 259 metrlik mashhur shaffof shisha pollik maydoncha hisoblanadi. 363 metr demak asosiy tomosha maydoni hisoblanadi. Bundan tashqari 351 metrda kosmik kapsula maydonchasi ham mavjud. Ichida nimalar bor desangiz, albatta siz teleminoraga kuzatish uskunalarini ko'rish uchun kirishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda aylanuvchi restoran ham 267 metr balandlikda joylashgan. Shanxay tarixidagi muzeyi, sovg'alar do'koni, kafe va dam olish joylari, bularning barchasi siz ko'rib turgan ushbu Shanxay teleminorasi ichida.